Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Besharq tumani mol bozoridan. Qancha bo'ldi, aka? Qancha? Qancha bo'ldi narxi? Qancha bo'ldi? 12 million so'm. Novvos. Bo'ylari bir o'n. Akalar, Besharq chorva bozoridamiz. Batafsil qo'ldan kelgancha narx-navoni yoritib borishga harakat qilamiz. Videoga bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Aka, ko'chat qancha bo'libdi? Necha bo'ldi bu? Qancha bo'ldi? 700. 14 million 700 ming. Qancha bo'ldi, aka, narxi? Aka, qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? 38 million. 38 million. Bolasi Novvosmi? Novvos, bolasi Novvos 38 million. Qancha bo'libdi, aka? 13 million 900 ming so'm. Ko'chat Novvos. Qancha bo'libdi narxi? 16 million 300, aka. 16 million 300 ming mana. Novvos 16 million 300. Juda zo'r. Narx qancha bo'libdi? 12 million. 12 million 200 ming. Novvoscha. Bo'ylari 1.5. Qancha bo'libdi narxi, aka? 15 million 500 ming so'm. Bo'ylari 1.10. Novvos. Qancha bo'libdi narxi? 13 million 700. 13 million 700 ming. Bo'ylari 1.10. Novvoscha. Narx qancha bo'libdi, aka? 26 bo'ldi. Jupi 26 million. Bo'ylari 1.5 plus. Novvoscha. Mana ikkinchisi. Uni ham bo'ylari shunaqa. Qancha, aka? Qancha dedingiz narx? 13 million. 13 million 100 ming. Bo'ylari 1.10 plus g'o'najan. Hurmatli obunachilar, ko'z tegmasin, mol bozorida ham odam ko'p. Qancha bo'libdi narxi? 18 million. 18 million. Bo'ylari 1.15. Novvos. Qancha bo'libdi, aka, shved? 8 million. 8 million bo'ldi. G'unajin. Gap yo'q. Zo'ridan ekan. Qancha bo'ldi, aka? 26. 26 million jupa. Ikkalasi ham g'unajin. Bo'ylari 1.15. Qancha bo'libdi narxi? 24 million. Mana Novvos. 24 millionga. Aka, qancha bo'libdi? 32. Ikkitasi 64 million 500 ming mana. Boqqan otasiga rahmat, zo'r vaqt qo'yibdi. Qancha bo'libdi narxi? 9 million 600 ming. O'nazi. Qancha bo'ldi, aka? 28 million 500 ming mana. Kattalaridan. Qancha bo'ldi, aka, buzoqchalar? Aka, 23 million. 23 million so'm. Ikkalasi ham Novvos. Dilshod aka nima qilyapti? Qancha bo'libdi narxi, aka? Qancha bo'ldi? 20 million so'm. Bo'ylari 1.15. Qancha bo'libdi, aka, narxi? Shopir ekanda. Yaxshi qisir ekan. 19 million so'm mana. Bo'ylari 1.15 oshiq. Aka, bizni Qancha bo'libdi, aka? 24 million. Unaja. Aka, qancha bo'ldi yana? 21 bo'ldi. Bolasi qanaqa? Bolasi xonajin. 21 millionga baraka bo'lgan sigirimiz. Nechinchi Bolasi g'unajin. Birinchi qo'yni. Birinchi qoni. Aka, qancha bo'libdi? Narxini aytib keting. Narxi, aka. G'unajin ekan. Qancha bo'libdi, aka, narx? Aka, tashlaylik. 2 bo'ldingizmi? Jo'na qilaverib gaplashaveramiz. Qancha bo'libdi, aka? Ikkitasi 43 million 200 ming. Qanchadan bo'ldi xonasizlar? 20 million 500. Qayerga boradi? Buga. 20 million 500 ming. Necha pul bo'ldi xonasi? 13 million. Qayerga boradi? 13 million. Bo'ylari 120. Qo'naji. Qancha bo'libdi aka? 17 bo'ldi. 17 million. Novvoshcha. Bo'ylari 120 plus. Qancha bo'libdi narxi? 14 million. Novvoshcha akalar. Novvoshcha 14 million. Qancha bo'libdi aka? Aka qancha bo'libdi narx? 15 million. Bo'ylari 110 plus, ko'chat Novvos. Qancha bo'ldi aka? 1 million 500 mingdan. Bo'ylari 1 metrdan oshiq. Novvoscha ikkalasi ham. Ha, shunda 11,5 dan. Ha. Qancha bo'libdi aka? 20. Bizda olib qo'ygan ikkalamizni chiqishimizda Akamlarga bittadan like bosib qo'yinglar. bo'ldi. Salomat bo'linglar. Naslli chorva. Optim buzoqchalar. Necha puldan bo'ldi ular endi? 6 million. 6 million so'mdan. Hammasi O'najimmi? Hammasi o'najim. 5 dona. 80 Uka, necha pul bo'ldi? Uka. 13 million so'm. Novvoshcha. Bo'ylari 1.10 kelib qoladi. Qancha bo'pti? Ah, narx. Ulgurmas kerak. Qancha bo'pti? Egasi kim buni? Necha pul bo'ldi? Sobir akanda egasi yo'q ekan. Qancha bo'pti aka Novvoshcha? 12 million. Nima desa chiqadi? Naslli chorva. Naslli chorva. Ya, ota, hozir kelaman. Qancha bo'pti? 17 million 600. Bo'ylari 1.20 dan oshiq. G'unajin. 11 million 400 ming so'm. Novvoshcha. Necha pul bo'ldi aka? Qancha bo'pti? 18 million 500 ming. Bo'ylari 1.20 oshiq. Ko'chat Novvoshcha. Barakasini bersin, zo'r. 18 million? 18 million. 18 million. Bo'ylari buniki ham 1.20 chiqadi. Novvosh. 250 ko'rib oylar mana. 19 million 250 mana shu. Gap yo'q. Qancha bo'libdi aka? 16 million. Novvoshcha. O'zi yaxshimi? Qancha bo'ldi? To'xtang, to'xtang. Qancha dedingiz aka? 4 million 100 ming mana. Xunaji. Qachon ketasiz? Qancha bo'libdi aka? Ha, aka, shu bo'lar ekan. 31. 31 million. Yana bola. Bolasi Novvosmi, xunajimi? Novvos. Bolasi Novvos oldinda. 31 million yaxshi. Qancha bo'libdi aka? 9 bo'ldi. 9 million. G'unajin. Qancha bo'libdi Novvos? 18 million 300. 18 million 300 ming mana. Mana akalar qo'ng'ir buqa. Qancha bo'libdi narxi? 16 million so'm. Bo'ylari 1.15 plus. Qancha bo'libdi aka qisib? 26 million. Ye bobo, do'stim qancha bo'libdi? Tortini qancha? 21. Zo'r. Qancha bo'libdi narxi? 9 million 100 ming. Xunajon qancha tog'a? 96. 9 million 600 ming. Bunisi ham xunajon. Qancha bo'libdi, aka, Greenford? Qancha? 22,5. Gap yo'q. Qancha bo'libdi, aka? Qancha bo'libdi? 22 million so'm. Novvos. Gap yo'q. Emas. Qancha bo'libdi, aka, yana bola? Qancha? 20 million so'm. Nasl qancha bo'libdi, novvoschilar? 13 milliondan 26 million. 1 2 million. Assalomu alaykum. Qalay, charchamayapsizmi? O'zi yaxshimi? Sog'ligingiz yaxshimi? Qancha bo'libdi, aka? 7 million 500 ming. 90 santi atrofida. G'unajin. Qancha bo'ldi, tog'a? 14 bo'ldi, akalar, 14. 14 million so'm. Qo'ylari 1.15. Navvoz. Aka, g'unajin qancha bo'libdi? 24,5 bo'ldi. 24,5 jupa. Sem oylar. Qancha bo'libdi, aka? Qancha bo'libdi narx? 26 million mana. Hurmatli obunachilar. Bolasi ham g'unajin. Qancha bo'libdi, aka? 11.8 bo'ldi, aka. 11 million 800 ming. G'unajin. Qancha bo'libdi? 32. 32 million 500 ming mana. Yana bola zo'r. Bolasi ko'chat narsa ekan. Shved 28 million gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ylari 1.30. Juda zo'r. Nima? Qancha? Qancha bo'ldi, aka? Jup qancha? 25 million. Ikkalasi ham novvos. Qaytibdi bo'g'oz aka. Jup qancha bo'ldi? 24 million novvos. O'ynab qancha bo'libdi, aka? 28 million. Juda zo'r. 9 million 200 ming. Ah. Bo'ylari 90 santimetr atrofidagi g'o'najin. 23 million so'm. Bolasi novvoscha. Qancha deysiz? 19. 100ga 19, 18 million 9 ming. Bo'ylari 120. Assalom. Toshkentlik Karim polvonni shogirdi mana. O'xshagan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar. Qancha bo'ldi? Qancha ekan? 15 million 300 ming. 1.10 atrofida novvoz. Qancha bo'libdi? 9 tasi bitta bo'libdi. 9 tasi bitta. Charchamayapsizmi? Asilbek aka, ikki qop o'yinda bir qopini namakiga tashlab qo'ying. Qancha bo'ldi? 18 million. Bo'ylari 1.15. Qancha bo'libdi narxi, aka? 15 million 500 ming. Bo'ylari 1.10 atrofida. 1.10 plus. 14 million 950 ming. 1.10 atrofidagi novvoscha. Mana akalar shved ishqibozlari. Qancha bo'libdi narxi? 23 million. 23. Bo'ylari 1.15 oshiq. Qancha bo'ldi aka? 200 kam 19. Gap yo'q. 18 million 800 ming. Bo'ylari 1.25. Ko'chat. Suyakilik narsa ekan. Akalar, 2026-yil 8-mart, hafta kuniga yakshanba, Farg'ona viloyati Beshariq tumanida Vatan qishlog'ida joylashgan chorva bozoridan video syomka jarayonlarini olib bordik. Videoni shu joyda yakun yasaymiz. Videomizga xato kamchiliklar bo'lsa, uzrni so'rab qolamiz. Akalar, layk bosib, qo'llab-quvvatlab, albatta bizni kuzatishda davom etinglar. Sizlarga yangilaridan, zo'rlaridan mana bunaqa ko'rsatishga harakat qilamiz. 25 million so'm mana. Necha oylik ekan? 7 oylik. 8 oylik, 8 oyga o'tibdi mana. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, salomat bo'linglar.